fatva berish o'ta xatarli, nihoyatda og'ir bir holat. Shuning uchun ba'zi bir ulamolardan keltirilgan so'zlarga to'xtalib o'tamiz. Abdurrahman ibn Abi Layla dan quyidagi rivoyat qilinadi. Bu zot aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ansor bo'lgan sahobalaridan 120 tasiga savol berilib, birinchi kishiga savol berilganda u javob bersin, bu javob bersin, bu javob bersin deb savol qaytib yana birinchi savol berilgan kishiga kelib qolganligini ko'rdim deganlar. 120 ta Madinalik ansor sahobalarga savol berildi, bitta savol berildi. Yo men javob bermayman deyishdi. Ular sahoba edi, ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan zotlar edi, ular olim edi, ular o'sha zamonining lug'atlarini, hamma ilmini yaxshi tushunadigan odamlar edi. Bir-biriga havola qildida. Birinchi savol berilgan kishiga qaytib yana savol kelib qoldi. Ana qanchalik sahobalar fatvo berishlikka jur'at qila olmagan, nima uchun? Oxiratdan qo'rqishgan. Abu Hanifa rahmatullohi alayh aytadilarki, agar ilm zoyi bo'lib ketishligini, ilm yo'q bo'lib ketishligidan qo'rqmaganimda edi, men birorta masalaga fatvo bermas edim. Masalaga fatvo olgan odam xotirjam bo'ladi-yu, ammo gunohiga sen qolasan-da, dedilar Abu Hanifa rahmatullohi alayhning gaplar. Fatvoni olgan odam xotirjam bo'lib amalini qilaveradi. Ha desa fatvoni oldim deydi. Gunohi senga bo'ladi dedilar. Bir kuni tobiinlardan bo'lgan bir olimdan kelib bir masala so'raganda rosa qiynalganlar. Savol berilsa, hali yonidagi shogirdlariga qarab, bilasanmi, bu odamlar bizni nima qilyapti, ha? Bizni jahannamga ko'prik qilib ustimizdan o'tmoqchi deganlar. Nima uchun bilasizmi? Fatvo bergan odam fatvoni beraveradi. Haligi fatvoni olgan odam qutulib qoladi, fatvoni bergan odam go'yoki jahannamga ko'prik bo'ladi, deyaptilar. Ya'ni shu darajada fatvo berishdan xatarda tushish kerak, taqvo bilan fatvo berish kerak. Imom Shofi'iy rahmatullohi alayhi aytadilar. Sufyan ibn Uyaynadan ko'ra ilmda ustuvor bo'lgan boshqa birorta kishini ko'rmaganman. Shu bilan bir qatorda u kishidek fatvodan tiyilgan odamni ham ko'rmaganman. Eng zo'r olim odam, lekin fatvo berishda o'ta o'zini saqlaydigan odam edi. Shuningdek, hadis bobida u kishichalik hadisni sharhlaydigan insonni ko'rmaganman deganlar.